havo to'lqinlarida Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Bugun 30-sentyabr, dushanba, navbatdagi dasturimizni boshlayapmiz. Uni Pragadagi studiyadan men Hasanjon taqdim etyapman. Xabarlar oqimini Farruh Yusufiy kuzatmoqda. Xabarlar bilan birozdan so'ng, hozir esa bugungi dasturimizdan o'rin olgan lavhalar mundarijasi. ...2013 yilgi paxta kampaniyasi qurbonlari 6 taga yetdi. Qoraqalpog'istonning Taxtako'pir tumanida terimchi o'quvchi qiz o'zini osib qo'ydi. O'qituvchilar har yilgidek professional bayramini paxta dalasida o'tkazmoqda. Musobaqa eshitiryapmiz. Qanaqa musobaqa? Paxta tesh bo'yicha musobaqalaganmiz. Toshkentning Chilonzor tumanida talonchi qotillar bir oyda ikki qariyaning uyini tunab ketdi. O'zbekistonda yana 5 ta aeroportga xalqaro aeroport maqomi berildi. Ya, yaroqli uchyapmiz ham, yaroqli ham, hamma narsasi bor, uchib yurganmiz. Moskvadagi rus millatchilarining noqonuniy muhojirlarni aniqlash bo'yicha olib borayotgan reydlari ommaviy mushtlashuv va otishma bilan yakunlandi. Erkin mikrofon rukniga aytilgan gaplar. Oqsoqollar prezidentimizga telefon qilib tushalmadik. Yozmaqotlarimiz prezident olsonidan qaytyapti, bormayapti. Shuningdek, dasturimiz davomida boshqa mavzulardagi lavhalarni ham tinglashingiz mumkin. Hozir esa shu soatgacha olingan yangiliklar, mikrofon oldida Farruh Yusufiy, marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov BMT Bosh assambleyasi 68-chi sessiyasida qilgan chiqishini asosan Markaziy Osiyo mintaqasidagi vaziyatga bag'ishladi. Xususan juma kungi chiqishida vazir Komilov qo'shni mamlakatlar qurayotgan gidroinshootlar mintaqada ekologik vaziyatning yomonlashayotgani va chuchuk suv taqchilligi sharoitida dolzarb muammodir deya ta'kidladi. Shu sababdan dedi O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Tojikiston va Qirg'izistonning yirik GESlarini qurish rejalari tashvishlarga sabab bo'lmoqda. Tojikistonda qurilayotgan Rog'in va Qirg'izistonga doir Qamborota GESlari Toshkentning bu mamlakatlar bilan munozaralarining asosiy sababidir. Abdulaziz Komilov shuningdek 2014-yilda xalqaro koalitsion kuchlar Afg'onistonni tark etish ortidan mintaqada ehtimoliy tahdidlar paydo bo'lishiga oid masalani ham ko'tardi. Afg'onistonda 30 yildan beri to'xtamayotgan urush mintaqaviy va global xavfsizlik uchun asosiy tahdidlardan biri bo'lib qolmoqda, dedi u. Komilov 2014-yilda NATO kuchlari Afg'onistonni tark etgach, mintaqa terrorchilik, ekstremizm, narkotrafik kabi muammolar keskinlashishi mumkinligiga oid muammolar bilan yuzma-yuz qolishidan ogohlantirdi. O'zbekistonda davlatning ichki qarzi qariyb 0 ga teng. Bu haqda O'zbekiston ommaviy axborot vositalarining xabar qilishicha, o'tgan hafta o'tkazilgan anjumanlardan birida mamlakat iqtisodiyot vaziri Galina Saidova ma'lum qilgan. Saidovaga ko'ra, bu O'zbekiston hukumatining Markaziy bank va mamlakat aholisidan hech qanday qarzi yo'qligini anglatadi. O'zbekiston rasmiylarining qayd etishicha, 2013-yilning 1-yanvarigacha O'zbekiston tashqi qarzi mamlakat yalpi ichki mahsulotning 16%dan oshmagan. Jahon banki ma'lumotlariga ko'ra, O'zbekiston yalpi ichki mahsuloti 51 milliard AQSh dollaridan ko'proqni tashkil etishi hisobga olinsa, mamlakat tashqi qarzi 8 milliard dollardan oshiqroq ekanini taxmin qilish mumkin. Xalqaro xabarlar. Suriyada kimyoviy hujum ro'y berganiga oid iddaolarni tekshirgan BMT ekspertlari guruhi o'z ishini yakunlab mamlakatni tark etdi. Dushanba kuni ertalab Damashqdan chiqqan mashinalar karvonining Bayrutga yetib kelishi kutilmoqda. Bu BMT inspektorlarining keyingi 2 oy ichida Suriyaga qilgan ikkinchi tashrifi bo'ldi. Ular 7 ta holat, jumladan Damashq yaqinida 21 avgust kuni yuzlab odamning o'limiga sabab bo'lgan kimyoviy hujum yuzasidan tekshiruv o'tkazdi. Xalqaro mutaxassislarning tekshiruviga oid keng qamrovli hisobot kelasi oyda e'lon qilinadi. Seshanba kuni boshqa bir tuzilma, kimyoviy qurollarni taqiqlash bo'yicha tashkilot ekspertlari guruhining Suriyaga yetib kelishi kutilmoqda. Ularning vazifasi Suriyadagi kimyoviy qurollarni inventarizatsiya qilish va ularni yo'q qilish ishlariga tayyorgarlikni boshlashdan iborat bo'ladi. 21 avgust kungi hodisadan keyin G'arb harbiy hujum bilan tahdid qilgani bois Suriya o'z ixtiyoridagi kimyoviy arsenalni yo'q qilishga rozilik berdi.
Turkiya bosh vaziri Rajab Toyyib Erdo'g'on inson huquqlari sohasida anchadan beri kutilayotgan islohotlarga oid rejalarini e'lon qildi. Anqarada dushanba kuni o'tkazilgan matbuot anjumanida Erdo'g'on bu tarixiy damlar va muhim bosqichdir deya ta'kidladi. Taklif qilinayotgan islohotlar dedi u, davlatga qarashli bo'lmagan maktablarda ta'limning turk tilidan boshqa tillarda o'tilishiga berilishiga yo'l ochib beradi. Turkiyada shuningdek parlamentga kirish uchun partiyalardan talab qilinadigan minimal ovoz chizig'ini kamaytirilishi yoki umuman bekor qilinishi mumkin. Hozirda parlamentga o'tish chizig'i kamida 10%ni tashkil qiladi. Erdo'g'onning aytishicha, Turkiyada davlat muassasalarida ayollarning hijob o'rab yurishini taqiqlovchi qonun ham bekor qilinadi. Yangi qonun qoidalar adliya tizimi yoki harbiy sohaga taalluqli bo'lmaydi. Turkiya rahbari shuningdek davlat tomonidan o'zlashtirilgan Surayya nasroniylariga tegishli ibodatxonalarni qaytarib berish rejalarini ham e'lon qildi. Murmansk sudi yakshanba kuni Greenpeace ekologlaridan yana 8 nafarini hibsga olish to'g'risida qaror chiqardi. Ular orasida Ukraina, Buyuk Britaniya, Hollandiya, Braziliya, Finlandiya va AQSh fuqarolari bor. Shu tariqa Rossiya sudi Arctic Sunrise kemasi ekipajining barcha a'zolariga nisbatan ehtiyot chorasini belgilash bo'yicha o'z ishini yakunladi. Payshanba kuni Murmansk sudi qarori bilan 30 nafar Greenpeace faolidan 22 nafari hibsga olingan edi. 19 sentyabr kuni Greenpeace'ga qarashli ichida bortida 30 kishi bo'lgan Arctic Sunrise kemasi Barents dengizi shimoli sharqida Rossiya chegarachilari tomonidan qo'lga olinganida ekologlar bu yerda Gazprom neft parom platformasida tinch namoyish o'tkazishga uringan edi. Shu soatgacha olingan yangiliklar edi. Ularni Farruh Yusufiy o'qidi. Rahmat. Muhtaram tinglovchi, e'tiboringizga havola qilingan xabarlar va boshqa lavhalar matnlarini Ozodlikning internetdagi sayti, ya'ni www.ozodlik.org sayti orqali, shuningdek qo'l telefonlaringiz orqali ham o'qib, ularga o'z munosabatingizni yozib qoldirishingiz mumkin. Ozodlik veb-saytini mobil telefonda o'qish qulaylashtir. 3w.ozodlik.mobi deb terishingiz bilan Ozodlik sahifasidasiz. 3w.ozodlik.mobi veb-sahifamizga marhamat. Sizni internetdagi saytimizda kutib qolamiz. Hozir esa o'ngimizdagi 10-15 daqiqa mobaynida e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lganlarimiz lavhalar mundarijasini eslatib o'tsak. 2013-yilgi paxta kampaniyasi qurbonlari 6 kishiga yetdi. Qoraqalpog'istonning Taxtako'pir tumanida terimchi o'quvchi qiz o'zini osib qo'ydi. O'qituvchilar har yilgidek professional bayramlarni paxta dalasida o'tkazmoqda. Toshkentning Chilonzor tumanida talonchi qotillar bir oyda 2 qariyani uyini tunab ketdi. O'zbekistonda yana 5 ta aeroportga xalqaro aeroport maqomi berildi. Ozodlik radiosi. O'zbekiston iqtisodiyot. Havo to'lqinlarida Ozodlik radiosi dasturimizning O'zbekiston va o'zbekistonliklar hayoti sahifasini ochamiz. Nukus shahridagi 1-chi tibbiyot kollejining 2-chi kursida tahsil olgan o'quvchi Malika Egambergenova yotoqxonada o'zini osib qo'ydi. To'xtako'pir tumanidagi mas'ul idoralardan olingan ma'lumotlarga ko'ra, 17 yashar o'quvchi qizning o'z joniga qasd qilishi sabablari hozircha ma'lum emas. Boshqa tafsilotlar bilan hamkasbim Barno Anvar. Nukus shahridagi 1-chi tibbiyot kollejining 2-chi kursida tahsil olgan Yembergen va Malika Daryoboyevna Taxtako'pir tumanidagi yotoqda o'z joniga qasd qildi. Mutasaddi tashkilotlardan yig'ilgan ma'lumotlarga ko'ra, hodisa 23 sentyabr kuni Taxtako'pirning Atakul qishloqchasidagi xonadonda sodir bo'lgan. U qiz o'sha yoqqa paxta tergani borgan va o'sha yerdagi xonadonlardan birida yotoqda turgan. O'sha hovlida bo'lgan bu ish. Atakul selsoveti deb qo'yishadi u joyni. U qiz o'zini osib qo'ygan. Sabablari hech kimga ma'lum emas. Dedi muxbir bilan mikrofon suhbatda Taxtako'pir tumanidagi mutasaddi idoralardan birining ismini oshkor qilmayotganimiz xodimi. Rasmiy marhumning 1996-yilda Qoraqalpog'istonning Kegeyli tumanidagi Kazan Ketken qishlog'ida tug'ilgani haqida ozodlikka tushgan ma'lumotlarni tasdiqladi. Ayni damda Taxtako'pir tuman prokuraturasi Malika Yembergenovaning o'limi yuzasidan surishtiruv olib bormoqda. Qizning jasadi yorib ko'rilgan.
tibbiy ekspertiza как следует o'tkazilgan, lekin hammasi top-toza, hech qanaqa motiv yo'q. Xatpat ham qoldirmagan. Taxtako'pirlik mutasaddining so'zlaridan ixtibosida. Taxtako'pir tumani hokimligining hodisani tasdiqlagan rasmiysi fojiani paxta terimiga bog'lash noto'g'ri ekani haqida gapirdi. Paxtaga bu hodisaning aloqasi yo'q, u o'zini osib qo'ygan deya gapni qisqa qildi tuman hokimligi rasmiysi. Nukus shahridagi kasb-hunar kollejlaridan birining ismi sir qolish sharti bilan ozodlikka ma'lumot bergan rahbariga ko'ra, Taxtako'pir tumaniga terimga olib chiqilgan kollej o'quvchilari maxsus yotoq joylari emas, balki aholi uylariga joylashtirilgan. Bu mutasaddining so'zlariga ko'ra, o'quvchilar 3tadan 4tadan qilib aholi xonadonlariga bo'lib berilgan. Ular o'sha xonadonlardan turib paxta yig'im terimiga qatnaydilar. Kasb-hunar ta'lim muassasalari xodimlaridan olingan boshqa ma'lumotlarga ko'ra, hozirda Qoraqalpog'istonda ham kollej o'quvchilari yoppasiga paxta terimiga olib chiqilgan. Jumladan Nukus temir yo'llari transporti kasb-hunar kolleji qabulxonasida telefon go'shagini ko'targan xodim, hozir hamma paxtada birorta o'quvchi yoki o'qituvchi ham qolmagan, har qanday savol bilan paxta terimidan keyin telefon qiling deb javob berdi. Nukusdagi umumiy ta'lim maktablaridan birining o'qituvchisi Abdurahmon Soliyevga ko'ra, bu yilgi yig'im terimga aholini ommaviy safarbar qilish kampaniyasi o'tgan yilga nisbatan keskinroq o'tmoqda. 7 yoshdan 70 yoshgacha hammani paxtaga qo'yapti. Bizning maktabda ham o'qituvchilarni quvgan. Men endi keksaman, lekin meni ham chiqasiz degan. Maktabda esa o'qituvchi yo'q hisobi. Lekin o'quvchilardan jertva bo'libdi degan gapni men shu vaqtgacha eshitmaganman. Nukuslik o'qituvchining so'zlaridan iqtibosida. Bu hodisadan xabar topgan Qoraqalpog'istonlik faollar Malika Yembergenovani Qoraqalpog'istondagi paxta kompaniyasining ilk qurboni deb baholamoqda. Ozodlik to'plagan ma'lumotlarga ko'ra esa bu o'quvchi qiz O'zbekistondagi bu yilgi paxta terimi kompaniyasining 6-chi qurbonidir. Kuni kecha Jizzax viloyatining Do'stlik tumanidagi fermer Abdug'ani Jumaboyevning 20 yashar kelini paxtazorda vafot etgani xabar qilingan edi. Bu ayolning o'limi sabablari ham noma'lum qolmoqda. 15 sentyabr kuni Buxoro viloyatining Vobkent tumani Narchoq qishlog'ida 6 yashar bolakay Amirbek Rahmatov paxta ortilgan pritsepga chiqib uxlab qolgan va shom qorong'usida uning ustiga tashlangan paxta tagida bo'g'ilib o'lgan. Qarshi davlat universiteti tarix fakulteti milliy g'oya yo'nalishining 2 kurs talabasi shu fakultet 4 kurs talabalaridan 4 nafarini 16 sentyabr kuni paxta dalasida pichoqlab qo'ydi. Pichoqlanganlardan biri voqea joyida halok bo'ldi, yana biri esa kasalxonada jon berdi. 9 sentyabr kuni Qarshidagi Hilol agrosanoat kollejining 2 bosqich o'quvchisi 1996 yil Qarshi tuman Saroy qishlog'ida tug'ilgan Muxlisa O'rol qizi Rajabova paxta dalasida to'q urib nobud bo'lgan edi. Hozirgina eshitganingiz mavzu sizni ham qiziqtirgan bo'lsa yoki bunga qo'shimcha qiladiganingiz birorta ma'lumot bo'lsa, marhamat, Ozodlik radiosi elektron manziliga maktub yozing. O'zbekweb elektron pochta belgisi arifarel.org. Darvoqa, agar telefon raqamingizni qoldirsangiz, sizga albatta bog'lanamiz. SMS va qo'ng'iroqlaringizni kutib qolamiz. Ozodlikdan dasturimiz davom etadi. O'zbekiston Respublikasining davlat bayramlaridan biri 1 oktyabr o'qituvchilar va murabbiylar kuni arafasida mamlakat prezidenti 27 sentyabr kuni imzolagan farmoni bilan bir qator pedagoglarni unvon, orden va medallar bilan taqdirladi. Ayni paytda o'zbekistonlik o'qituvchi va murabbiylar o'zlarining umumxalq bayrami sifatida tan olingan kasb bayramini dalada paxta terimida o'tkazishi kutilmoqda. Mavzu tafsilotini Sarvar Usmondan eshitamiz. Islom Karimovning 13 yil 27 sentyabr kungi farmoni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti matbuot xizmatining rasmiy saytida e'lon qilindi. Farmonga binoan bir guruh o'qituvchi va murabbiylar mamlakat ma'naviy ma'rifiy salohiyatini yuksaltirish, yosh avlodni ona vatanga muhabbat, istiqlol g'oyalariga sadoqat, milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat ruhida sog'lom va barkamol voyaga yetkazishga qo'shgan salmoqli hissasi, ularga fan asoslarini hamda zamonaviy kasb-hunarlarni o'rgatishdagi jonkuyarligi, ta'lim-tarbiya sohasidagi ko'p yillik samarali mehnati va jamoat ishlaridagi faol ishtiroki uchun mukofotlangan. Davlat rahbari 2 o'qituvchiga O'zbekiston Respublikasi xalq o'qituvchisi, 2 o'qituvchiga O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan xalq ta'limi xodimi, 9 murabbiyga O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiysi, yana 2 murabbiyga esa
O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan sport ustozi unvoni berdi. Boshqa bir guruh o'qituvchi va murabbiylar esa prezident farmoni bilan fidokorona xizmatlari uchun, mehnat shuhrati, 2 darajali sog'lom avlod uchun do'stlik ordenlari va shuhrat medali bilan taqdirlandi. O'qituvchilar va murabbiylar kuni davlat bayrami bo'lgani uchun bu kun dam olish kunidir. Shuning uchun umumta'lim maktablarining o'quvchilari o'z ustozlarini dushanba 30 sentyabr kuni tabrikladi. Guliston shahrida istiqomat qiluvchi o'zini Sohibaxon deb tanishtirgan o'qituvchi ayolni bayram bilan qutladik. Sizga ham muborak bo'lsin. Ha, rahmat, rahmat. Sizlarga ham bayramlaring bo'lsin. Ha, rahmat. Sizlarga ham muborak bo'lsin. Rahmat. Ha, bugun mana bizda bugun o'qituvchilar bayram qilishdi maktabda. Muallimaning gaplaridan ma'lum bo'ldiki, u shu kunda uy bekasi uzoq muddatli ta'tilda, lekin uning o'qituvchilarning kundalik hayotidan xabari bor. Ertaga dam olish kuni, endi 2 yildan beri o'qituvchilar guruhlarga bo'linib taxtaga borishyapti. Hozir anaqa taxtaga, lekin nima har kunlik chiqishlari yo'q. Ertaga chiqisharmi? Endi ertaga dam olish kerak. Endi yotoqqa ketganlari bor, 10 kun 10 kunlikka yotoqqa seminar bilan ketishgan. O'shalar taxtada, qolganlari endi ertaga dam olsa kerak. Dedi gulistonlik o'qituvchi. O'zini Abdi deb tanishtirgan Qoraqalpog'istonlik 43 yashar o'qituvchining aytishicha, uning hamkasblari 1-oktyabr kuni musobaqada qatnashadi. O'qituvchisiz-da? Ha, o'qituvchiman. Ertaga bayramingizlar, bayram muborak bo'lsin. Rahmat, hammaga ham birga bo'lsin. Bayramni qanday kutib olyapsiz? Bayram kayfiyati bormi sizda? Bir o'qituvchi sifatida shuni so'ramoqchi edim. Ha, rahmat, albatta, albatta. Musobaqa ishtirokchimiz. Qanaqa musobaqa? Paxta tesh bo'yicha musobaqalaganmiz. Ko'p paxtani tesha o'shanga priz bor. Dedi o'zini Abdi deb tanishtirgan Qoraqalpog'istonlik 43 yashar o'qituvchi. Buxorolik o'qituvchilar ham o'zlarining kasb bayramlarini dalada o'tkazajagi, pedagogik jamoalarning dasturxonlari daladan qaytgach yozilajagi to'g'risida Olot tumanilik o'qituvchi ma'lum qildi. 30-sentyabr kuni Ozodlikka Marg'ilondan mana bu maktub keldi. Mening ismim Zebo, ismim o'zgargan. Kasbim o'qituvchi deb yozibdi maktub muallifi. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridagi kasb hunar kollejining o'qituvchisiman. Xavfsizligim nuqtai nazaridan kollejim ismini bera olmayman. Bugun ertalab kollejimiz direktori bizga quyidagi 2 topshiriqni berdilar deb yozadi muallif. Ertaga kasb bayramimiz kuni ommaviy paxtaga chiqishimiz ixtiyoriy majburligini aytdi. Agar ushbu buyruqdan bosh tortsak, 2-oktyabr kuni ishdan bo'shashimiz haqidagi arizamizni rahbariyat olishini aytib o'tdilar. Yoki o'rnimizga boshqa terimchi yoki bo'lmasam 15 ming yoki 20 mingdan berish shartini aytdi deb yozdi Marg'ilonlik o'zini Zebo deb tanishtirgan o'qituvchi ayol. Biz bu maktubni olgach Marg'ilondagi kollejlarning barchasi bilan bog'lanishga kun davomida urindik, lekin telefon go'shaklarini hech kim ko'tarmadi. Efirda Ozodlik radiosi, assalomu alaykum. O'zbekiston, Tojikiston axborot dasturi. Bugungi ko'rsatuv Amerika ovozi, radiosining energiya sohasi axborot kommunikatsiya texnologiyalarini boshlaydi. To'xtanglar-e, biz ham gapirsak bo'ladimi? Albatta, siz ham gapirsangiz bo'ladi. Ozodlik onlayn. Ozodlik radiosining siz bilan Skype orqali ochiq suhbatlari. Ozodlik onlayn. Bu siz uchun gaplashadigan vaqt. Ozodlik onlayn. O'zbekiston prezidentining qizlaridan shu paytga qadar ham mahalliy, ham xalqaro ommaviy axborot vositalari nazarini o'ziga turli yo'llar bilan jalb qilishga muvaffaq bo'lib kelayotgani to'ng'ich qiz Gulnora edi. O'zini san'at va madaniyat homiysi, qo'shiqchi, shoira, dizayner, zargar, rassom, olima, siyosatchi, siyosatshunos, biznes lady va iqtisodchi, futbol ishqibozi, futbol hakami kabi turfa va xilma-xil maqomda ko'rsatib kelayotgan Gulnora fonida prezidentning kenja qizi Lola ancha kamtar e'tiborga dohil bo'lib keldi. Hozirga qadar Lola opasidan farqli na sher davosi va na ashurlachilik davosini, na Harvardda o'qigan intellektual xonim davosi-yu va na o'zbek iqtisodiyotini o'z changaliga olishga o'ch biznes Lady davosini jamoatchilikka ko'p ham ko'rsatmadi. Lola Karimova Parij va Jenevada yashagani bois
o'zbek jamoatchiligi ko'zidan o'zini siyosatchi va Hollywood yulduzlari davrasiga hadeb tiqishtiravermagani bois Yevropa jamoatchiligi nigohidan uzoqroqda qolib keldi. Ayni paytda O'zbekistondagi katta-yu kichik Lola nomini mamlakatdagi monopolist importyor sifatida dong chiqargan Abu Sahi degan shirkatning o'ziga xos sinonimi deb tanisa, G'arb uni otasini diktator degan jurnalistni Parij sudiga tortib, undan 30 ming yevro jarima undirmoqchi bo'lib, kulguga qolgan diktatorning qizi sifatida tanidi. 2011-yilgi bu mahkamada yutqizgandan so'ng jimib ketgan Lola Karimova 13-yil yozida G'arb jamoatchiligi diqqatiga AQShdagi eng qimmat qasrlardan birini sotib olgani bilan tushdi. Hatto Amerika boylarini yorituvchi sariq nashrlar ham diktatorning qizi aql bovar qilmaydigan 58 million dollarlik qasrni xarid qildi deb yozdi Lola haqida. Bu Lolani G'arbda keng jamoatchilik og'ziga tushirgan voqealar bo'lsa, ozodlik manbalarining ta'kidlashicha uning Yevropa tergovchilari qiziqishini uyg'otgan ishlari ham talaygina. Xususan Jeneva va Fransiyadagi qimmatbaho uylar, Shvetsariya banklaridagi hisob raqamlari va ulardagi pullarning O'zbekiston kabi kichik bir mamlakat elchisi lavozimidagi shaxsga qayerdan va qanday kelgani jamoatchilik ko'zidan panada ish ko'ruvchi prokuratura va moliyaviy tergov tizimlarini qiziqtirib qo'ygan. Hozircha rasman tasdiqlanmagan ma'lumotlarga ko'ra, ana shu qiziqish ortidan opasining Shvetsariyadagi hisoblari kabi Lolaning bank hisoblari ham muzlatib qo'yilgan, keng jamoatchilikka tafsilotlari ko'p ham ma'lum bo'lmagan. Ana shunday bir vaziyatda Lola Karimova-Tillayeva o'z tajribasida ko'rilmagan ishga qo'l urdi va BBC O'zbek xizmatining yozma savollariga yozma javob qaytardi. Aslida Lola Karimovaning o'zi yozgan yozmagani ham aniq bo'lmagan va aftidan ham siyosiy, ham huquqiy konsultantlar tomonidan sinchkovlik bilan tuzilgan bu javoblarda prezidentning kenjasi o'zini otasi siyosatiyu opasi faoliyatiga aloqasi yo'q odam sifatida tasvirlashga urindi. Lola Karimova-Tillayevaning jamoatchilikdan mutlaq sir tutib kelinayotgan birinchi oila ichidagi ixtilofga oid iqrori uning o'z otasi va opasiga qarshi isyonmi? Opa-singil o'rtasida 12 yildan beri hech qanday aloqa yo'qligi haqidagi bayonotning Gulnora Karimova Shvetsariya, Shvetsiya, Fransiya va Latviyada korrupsiya va katta miqdorda pul yuvishda gumonlanayotgan bir paytda e'lon etilishi tasodifmi? Lola Karimova-Tillayevaning BBC O'zbek xizmati orqali ochiqlagan bu gaplari kimga mo'ljallangan? Lolaning bu chiqishi ota va opa uchun kutilmagan yangilik bo'ldimi yoki bu har ikkalasi bilan kelishib qo'yilgan oilaviy qadammi? Dasturimizning ikkinchi qismida Toshkent vaqti bilan soat 21:05 da boshlanadigan Ozodlik onlayn interaktiv muloqoti chog'ida shu va boshqa savollarga javob izlanadi. Muhtaram tinglovchi, Ozod Skype va Ozodlik onlayn Skype manzillari orqali siz ham Ozodlik onlayn interaktiv muloqotida ishtirok etishingiz mumkin. Ozodlik radiosi. Ijtimoiy hayot. Radio priyomniklaringiz ozodlik to'lqinlarini qabul qilmoqda. Dasturimiz davom etadi. 26 sentyabr kuni Toshkent shahrining Chilonzor tumanida yolg'iz yashovchi 65 yoshli ayolning uyini talonchilar guruhi tunab ketdi. Ushbu guruh tomonidan bir oy avval qilingan talonchilik bosqini oqibatida Chilonzordagi 89 yoshli qariya ayol vafot etgan. Mavzuga oid qo'shimcha tafsilotlar bilan Mehribon lavhasi orqali tanishamiz. O'tgan payshanba kuni poytaxtning Chilonzor tumani 19-kvartalida yolg'iz yashaydigan 65 yashar ayolning uyiga bir erkak va bir ayol hamda bir qizaloqdan iborat talonchilar guruhi o'g'irlikka tushdi. Bu haqda Ozodlikka Toshkent shahar ichki ishlar bo'limida ishlovchi manba ma'lum qildi. Kampir tirik qolgan. O'g'irlik oxiriga yetmasdan mahalladan biriktirilgan faol uyga kelib qolgani natijasida kampir o'lmay qolgan. Biz kampirlarnikiga kirayotgan guruhni iskovuch deb ataymiz.
Hozir iskovichning fotorobotlari ishlab chiqilgan. Bu safar iskovich guruhiga 10-11 yoshlardagi bir qizaloq ham qo'shilgan. Oldin ular er-xotin ko'rinishida harakat qilardi. Endi bolani ham qo'shib olishgan. Dedi ismini sir saqlashni so'ragan Ozodlik manbasi. Manba jabrlanuvchi ayolning ismi-sharifini ochiqlamadi. Chilonzordagi Al-Xorazmiy mahalla qo'mitasidan olingan ma'lumotga ko'ra, bugungi kunda talonchilarning fotorobotlari barcha yolg'iz qayralarga tarqatilgan. Bizda kuni kecha hokimiyatda majlis bo'ldi. Majlisda aytishdi, shu er-xotin qizi bilan kelib, qariyalarni aldab-suldab uyiga kirgan. Shularning fotorobotini qariyalarga berdik. Mahallada deyarli barchaga tarqatilgan. Yolg'iz qariyalarning yon qo'shnilari har kuni ularning holidan xabar olyapti. Mahalladan ham bittadan odam biriktirilgan. Ularni tashlab qo'ymayapmiz. Dedi Al-Xorazmiy mahallasining o'zini tanishtirmagan faoli mikrofonsiz suhbatda. O'tgan oyda Chilonzor tumanining Chilonzor mahallasidagi ko'p qavatli uylardan birida yashovchi 89 yashar qariya ayol uyiga talonchilar guruhi tomonidan bosqinchilik uyushtirildi. Chilonzor mahalla qo'mitasidan olingan ma'lumotga ko'ra, qariya o'sha kuni olamdan o'tgan. Bu ayol o'zi yolg'iz yashardi. Mahalladagi kam ta'minlangan oilalardan biriga uyini notarius orqali biriktirib qo'yilgan edi. O'sha oila uning ovqati, issiq-sovug'idan xabar olib turardi. Shu kuni ular qariyaga ovqatini berib, chiqib ketishi bilan o'g'rilar kirib kelgan. Endi yoshi 89 da edi. Ko'tara olmasdan shu kuni o'lgan. Dedi mahalla faollaridan biri mikrofonsiz suhbatda. Hozirda Chilonzor mahallasidagi 12 ta ko'p qavatli uyda jami 8 ta yolg'iz qariya yashaydi. Mahalla faoliga ko'ra ularga 3 tadan nazoratchi biriktirilgan. Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasidan bitta militsiya xodimi berishgan. Keyin mahalladan bitta faol va damkomga ham qariyalarni nazorat qilish yuklatilgan. Ular to'la nazoratga olingan. Keyin qo'ni-qo'shni ham qarab turmayapti. O'g'rilar kommunalchimiz deb kiryapti uylarga. Biz hozir mahalla hududiga kirgan har bir begona odamni o'rganyapmiz. Dedi mahalla faoli. Chilonzor tuman ichki ishlar bo'limidan olingan ma'lumotga ko'ra, hozirda ikkita holat bo'yicha ham tergov-surishtiruv ishlari davom etyapti. Iskovich guruhi faqat pulga zarur payti kampirlar uyiga tushayapti. Shuning uchun ularni tutish sal qiyin bo'lyapti. Lekin ularni ushlash uchun butun imkoniyat ishga solinyapti. Yaqinda albatta tutamiz. Dedi Chilonzor ichki ishlar bo'limidagi o'zini tanishtirmagan militsiya xodimi. Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasidan olingan ma'lumotga ko'ra, keyingi bir yil davomida Toshkent shahrida yolg'iz qariyalarni tunash va o'ldirish holatlari soni 30 dan oshgan. Ismini oshkor qilmayotganimiz manbaga ko'ra, Toshkentda yolg'iz qariyalarni tunash holatlari dastlab 2011 yilning boshida qayd qilingan. Toshkent militsiyasi ma'lumotiga ko'ra, yolg'iz qariyalarni o'ldirishda qotillar soxta kommunalchilar niqobidan foydalanmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bo'limidan olingan ma'lumotga ko'ra, hozircha qidiruv e'lonlaridan biror natija chiqmagan. Qotillar hanuz ochiqda qolmoqda. Qotillarni qidirish ishlari Milliy xavfsizlik xizmati, prokuratura va militsiya xodimlari hamkorligida olib borilmoqda. Bu bahs maydoni. Bunda mushtlar ishlatilmaydi. Bunda burunlar qonamaydi. Bunda fikrlar, dunyoqarashlar to'qnashadi. Har bir bahslashuvchi o'z nuqtai nazarini himoya qiladi. Birinchidan bular e'tiqod yoyadigan darajada O'zbekistonda faoliyati yo'q edi. Siz noto'g'ri e'tiqod deyapsiz, lekin yoyilishiga qarshi emasman deyapsiz. Ozodlikning bahs maydonida mutaxassis va ekspertlar, shuningdek oddiy tinglovchilar ham ishtirok etishi mumkin. Agar eshitirishlarimizdan bahsga munosib mavzu topsangiz, marhamat qatnashing. Bahsda ishtirok etishni istaganlar +420 775 150 584 telefon nomeriga qo'ng'iroq yoki SMS qoldiring. SMS va qo'ng'iroqlaringizni kutib qolamiz. O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi 68-chi sessiyasida qilgan chiqishini asosan Markaziy Osiyo mintaqasidagi vaziyatga bag'ishladi. O'zbekistonda davlatning ichki qarzi qariyb 0ga teng. Bu haqda O'zbekiston ommaviy axborot vositalarining xabar qilishi, o'tgan hafta o'tkazilgan anjumanlardan birida mamlakat iqtisodiyot vaziri Galina Saidova ma'lum qilgan. Rossiyaning Odnoklassniki ijtimoiy tarmog'iga har kuni 1.5 milliondan ziyod o'zbekistonlik foydalanuvchi tashrif buyuradi. Bu haqda Odnoklassniki vakilasi Olga Andrey ma'lum qildi. Suriyada kimyoviy hujum ro'y berganiga oid iddaolarni tekshirgan Birlashgan Millatlar Tashkiloti ekspertlari guruhi o'z ishini yakunlab mamlakatni tark etdi. Turkiya bosh vaziri Rajab Toyyib Erdo'g'on inson huquqlari
sohasida anchadan beri kutilayotgan islohotlarga oid rejalarini e'lon qildi. Murmansk sudi yakshanba kuni Greenpeace ekologlaridan yana 8 kishini hibsga olish yuzasidan qaror chiqardi. Ular orasida Ukraina, Buyuk Britaniya, Hollandiya, Braziliya, Finlandiya va AQSh fuqarolari ham bor. Muhtaram tinglovchi, eshitganingiz muhim xabarlarning qisqacha mundarijasi edi. Ayni xabarlar va boshqa lavhalar matnlarini Ozodlikning internetdagi saytida, ya'ni ozodlik.org, shuningdek qo'l telefonlaringiz orqali, ya'ni ozodlik.mobile orqali ham o'qib, ularga o'z munosabatingizni bildirishingiz mumkin. Havo to'lqinlarida Ozodlik radiosi dasturimizning O'zbekiston va o'zbekistonliklar hayoti sahifasidan o'rin olgan lavhalar bilan tanishtirishda davom etamiz. Andijon, Namangan, Farg'ona, Qarshi va Termiz shaharlari aeroportlari Vazirlar Mahkamasining 2013 yil 23 sentyabrdagi qarori bilan xalqaro parvozlar uchun ochildi. Shunday qilib, mamlakatda xalqaro aeroport maqomiga ega bo'lgan havo maydonlari soni 8 taga yetdi. Ayni paytda O'zbekistonga va bu mamlakatdan tashqariga amalga oshiriladigan parvozlar uchun chiptalar narxlari ba'zi qo'shni davlatlarga nisbatan kamida 2 barobar qimmat bo'lib qolmoqda. Mavzu tafsilotini Sarvar Usmondan eshitamiz. Aeroportga xalqaro maqomi berilishidan nima o'zgaradi? Shu va boshqa savollarimizni Namangan aeroportining o'zini tanishtirmagan mas'ul xodimiga berdik. Ko'p narsa o'zgarish kerak-ku endi. Birinchidan oyligimiz oshishi kerak aslida. Og'iligi, повышенные требования, культура обслуживания пассажиров. Ancha narsa oshishi kerak hali pasajirlarga imkoniyat yaratib berish uchun ko'p narsa hali bizdan talab bo'lish kerakda. Hamiligi VIP zal, детский комната, туалеты хорошие, adabo nimalari ko'p. Dedi aeroport rasmiysi. Uning aytishicha Namangan aeroporti yangi maqom talablariga javob bera oladigan darajada. Ha, yorug'lik, hamma narsasi bor. Biz o'shanga tayyorgarchilik qilganmiz, ko'ryapmiz, kutib turyapmiz. Ko'rib ketishgan nimalarni olishgan hamma narsani Toshkentdan. O'shani endiligi Vazirlar Mahkamasiga ketgan o'ligi endi kutib. Dedi havo maydoni vakili. Uning aytishicha, Namangan aeroportining uchish-qo'nish yo'lagi ham eng katta uchoqlarni qabul qila oladigan holatda. Xalqaro aeroport deganda odamni ko'z oldiga Airbuslar keladi, hali katta samolyotlar. Palasa bor, hammasini qabul qilamiz. Palasa demak qabul qilishga yaroqli, ha? Ya, yaroqli. Uchyapmiz ham, yaroqli ham hammasi bor. O'shasi bo'lmaydi, bu bekordan bekorga berishmaydi. Bu hamma narsasi bor, uchib yurganmiz. O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasi xalqaro parvozlar uchun ochilgan Andijon, Namangan, Farg'ona, Qarshi va Termiz shaharlari aeroportlarida Milliy xavfsizlik xizmati, Davlat bojxona qo'mitasi, Sog'liqni saqlash, Qishloq va suv xo'jaligi hamda Tashqi ishlar vazirliklari bo'limlarini ochish uchun ularni xonalar, aloqa vositalari, jihozlar hamda maxsus texnika bilan ta'minlash zarurligi hukumat qarorida belgilab qo'yilgan. Shunday qilib, O'zbekistonning xalqaro parvozlar uchun ochilgan aeroportlari soni 8 taga yetdi. Toshkent, Nukus va Samarqand aeroportlarini xalqaro parvozlar uchun ochish to'g'risidagi Vazirlar Mahkamasi qarori 12 yilning 21 iyunida qabul qilingan edi. Ozodlik tinglovchilaridan olinayotgan xabarlarga qaraganda aeroportlarning maqomi o'zgarishi biletlar narxlariga ta'sir qilmayapti. Rossiyaning Krasnoyarsk shahrida ishlab yurgan So'xlik yigit o'tgan haftada Ozodlikka bunday degan edi. Qirg'izistonniki Ush Irkutsk degan reys borda o'shanga. Mana kecha 35 ta odam uchib ketdi. O'sha yoqqa. O'shga uchib ketyapti. Nima uchun O'shga uchishadi? Aka, bu biletni narxi 7000 rublga O'shga uchib boryapti bolalar. A, O'zbekistonga uchsa-chi? O'zbekistonga uchsa, Krasnoyarskda o'zim mana bilet 19000 turadi. Krasnoyarsk, Toshkent 19000, Krasnoyarsk, Namangan 21000. Farg'ona, nima Irkutsk, Novosibirsk, Novosibirsk, Farg'ona, через посадкасы бор Новосибирска 30000, 28900 so'm bilet. Dedi So'xlik yigit. Namangan aeroporti rasmiysi Ozodlikning biletlar narxiga oid savollariga javob bera olmadi. Uning aytishicha, avia chiptalar narxlarini У нас коммерческий департамент бор, Ташкентте. Хал кылды булар. Булар әлеге тарифны, сеткенин тарифны, графикны ошолар күрүшөт. Бекордан бекорго эмне кылышмайды, булар әлеге орушмайды. Керосин ашкан болушу мүмкүн, обслуживание ашкан болушу мүмкүн. Хар кыл нимеле бул? Деп тахмин кылды у. Аэропорт вакили айткан идара телефонун көтөргөн ходим савалыбызды жоопсуз калдырды.
Mavzuni o'tgan haftada o'rgangan ozodlikning qirg'iz xizmati nafaqat o'zbekistonliklar, balki tojikistonliklar ham chet davlatlarga Qirg'iziston orqali uchayotganini, masalan, Qirg'izistonning Botken va Isfana shaharlaridan Bishkekka uchayotganlarning 60% tojikistonliklar ekanini aniqladi. Ma'lum bo'lishicha, keyingi bir yil ichida Qirg'izistonda xalqaro reyslar soni 30% ga oshgan, ayni paytda biletlar narxi ancha arzonlagan. Buning sababini mutaxassislar aviakompaniyalar soni oshayotgani va raqobatning kuchayayotgani bilan izohlagan. Ozodlik radiosi. O'zbekiston va dunyo. Havo to'lqinlarida Ozodlik radiosi dasturimiz davom etadi. Moskvadagi rus millatchilarining noqonuniy muhojirlarni aniqlash bo'yicha olib borayotgan reydlari kutilgandek ommaviy mushtlashuv va otishma bilan yakunlandi. Federal migratsiya xizmati jabrlangan muhojirlardan 20 nafari deportatsiya qilinishini bildirdi. Rossiyadagi RPR Parnas muxolifat partiyasi vakillari birinchilar qatorida Moskvaning Kapotnaya mavzesida bo'lib, millatchilar reydlarini qoralab chiqdi va mamlakatda millatchilik kayfiyati kuchayib borayotganidan xavotir bildirdi. Moskvadagi ommaviy mushtlashuv tafsilotlarini muxbirimiz Umidbek o'rgandi. O'tgan juma 27 sentyabr kuni Moskvaning janubi-sharqidagi Kapotnaya mavzesida mahalliy millatchilar va migrantlar o'rtasida ommaviy mushtlashuv sodir bo'ldi. Moskva shahar ichki ishlar boshqarmasi matbuot markazi rahbari Arkadiy Bashirov ozodlikka janjalda 60 ga yaqin odam ishtirok etgani va muhojirlarga hujum qilgan millatchi faollardan biri travmatik pistolet o'qidan boshidan jarohatlanganini aytadi. 27 сентября 20 часов 24 минуты на службу 02 граждан поступило сообщение о драке. 27 сентябрь kuni kechki 8:30larda 02 xizmatiga fuqarolardan Kaputnyaning 1 kvartali 6-chi uy yonida ommaviy mushtlashuv bo'layotgan to'g'risida xabar kelib tushdi. Aniqlanishicha, turli pudratchi tashkilotlar ishchilari yashovchi bu uyga kechki 8:20 daqiqalarda 30 nafarcha yoshlar kelib, Moskvada qaydda turmasdan yashayotgan migrantlarni aniqlashga kelishganini bildirgan. Taraflar o'rtasida mushtlashuv chiqqan. Jami politsiya bo'limiga 60 kishi olib kelindi, deya ma'lum qildi Moskva politsiyasi rasmiysi Arkadiy Bashirov. Shuningdek, hodisa joyidan poytaxtning tibbiy muassasalaridan biriga boshidan pistolet o'qidan yarador bo'lgan 1981-yilda tug'ilgan ayol gospitalizatsiya qilinganini aytdi politsiya boshqarmasi vakili. Politsiya 4 nafar kishiga nisbatan Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksining 213-moddasi 2-qismi, ya'ni bezorilik asosida jinoiy ish qo'zg'atdi. Ozodlik Kapotnyadagi mushtlashuvni boshlagan tashkilot bizga allaqachon ma'lum bo'lgan Shit Moskvi yoki Moskva qalqoni tashkiloti faollari bo'lganini aniqladi. Bu tashkilot rahbari Aleksey Xudikovning shaxsiy qo'l telefoni orqali ulanishning iloji bo'lmadi. Ayrim manbalar hibs etilganlar orasida Xudikov ham borligini ta'kidlashdi. Moskva qalqoni shaharning asosan markaziy osiyolik mehnat muhojirlari kompakt yashayotgan turar joylarini aniqlash va politsiyaga xabar berishni o'ziga maqsad qilib qo'yganiga qaramasdan, kuni kecha YouTube portalida paydo bo'lgan videoda millatchi taqirbosh yigit-qizlar muhojirlar yashayotgan xonalar eshiklarini buzib, haqoratlab kirishga urinayotgani tasvirlangan. Birdan podyezdlardan birida 5-6 marta o'q ovozi yangraydi. Otishma bo'layotgan joydan bosh qonga belangan qiz chiqib keladi. Videoda hodisa joyiga yetib kelgan politsiya xodimlari millatchi yoshlar tomonidan yoqilgan shashka tutuni qoplangan binoning xona va koridorlarga kirishga qo'rqib turgani va otishma boshlanganida birinchilar qatorida qochib ketayotganini ko'rish mumkin. Millatchilar o'z formalarida deyarli har bir xonada ularni pichoqlar bilan qurollangan muhojirlar kutib olganini ta'kidlamoqda. Janjal joyidan amonchilar Shit Moskvi tashkilotining 13 nafar ishtirokchisini ham qo'lga olgani xabar qilindi. 29 sentyabr kuni Rossiya millatchilik domiga tortilib ketayotganidan xavotir RPR Parnas muxolifatchilar partiyasining bayonoti paydo bo'ldi. Harakat yetakchisi Boris Nemtsov o'zining sahifasida Kapotnyadagi millatchilarning migrantlarga hujumini qoralab chiqdi. RPR Parnas partiyasi bu hujumni keskin qoralaydi. Partiya millatchilik ruhida qilingan bunday jinoyatlar jumladan ko'plab rossiyalik siyosatchilarning nutqlaridan keyin avj oldi deb hisoblaydi, deyiladi muxolifatchilar rasmiy bayonotida.
Moskvadagi vatandosh o'zbeklar jamiyati rahbari Usmon Baratov ham Rossiyaning turli shaharlarida bosh ko'tarayotgan millatchilik Kreml yashirincha olib borayotgan siyosat natijasi ekanini aytdi. Qonun bo'yicha faqat politsiya shunaqa ishlar qilishi mumkin. Hech qanaqa ming положительный роль o'ynagan tashkilot bo'lsa ham, politsiyaning ishini bunaqa qilsa bu Rossiya jinoyat kodeksi bo'yicha bu jinoyat hisoblanadi. Bunga Rossiya Federatsiyasi ko'zini yumyapti. Kremlda o'tirgan rus millatchilar katta lavozimlarda ishlayotganlar ular ochiq shuni shior qilib chiqarolmaydi, o'shaning uchun bular norasmiy ishlarni poddashga qiladi. Rus millatchilardan kim sud qilib qamoqqa o'tkazgan? Hech kim emas, dedi Usmon Baratov. Tijron migratsiya xizmati Moskva shahri bo'yicha boshqarmasida ozodlik so'roviga Kapotniyadagi mushlashuv paytida ushlab qolingan muhojirlardan 20 nafari deportatsiya qilinajak, qolgan 19 kishi hujjatlari joyida ekani va ular mahalliy turar joy kompleksida farrosh bo'lib ishlab kelayotgani aniqlanganini xabar qilishdi. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Moskvadagi rus millatchilarining noqonuniy muhojirlarni aniqlash bo'yicha olib borilgan reydlari kutilganidek ommaviy mushtlashuv va otishma bilan yakunlanganiga oid ma'lumotlar edi. Muhtaram tinglovchi, dasturimiz erkin mikrofon rukni bilan davom etadi. Ozodlikning erkin mikrofoni sizning xizmatingizda. Bu siz belgilaydigan mavzular uchun ochiq minbar. Erkin mikrofonga bog'laning. Buxoro viloyatining Olot tumani Soloqorovul qishlog'idan erkin mikrofonga qo'ng'iroq qilgan Otaboy Qutliyev tuman hokimi tashabbusi bilan xususiy tomorqalar tortib olinganini iddao qildi. Qutliyev mahalliy aholining tuman hokimining noqonuniy xatti-harakatlari yuzasidan prokuratura idoralariga murojaati javobsiz qolib kelayotganidan shikoyat qilib, voqeani O'zbekiston prezidentiga radio orqali yetkazishni iltimos qildi. Jahonda eng tengsiz farovonda bu bizning O'zbekiston. Albatta, buning orqasida prezidentimiz Islom Karimov turibdi. Prezidentimiz mustaqillikning dastlabki yillarida mamlakat ijtimoiy muammolarga egadobida qolib ketgan bir davrda bu muammolar ijobiy hal qilish, o'zgartirish maqsadida farmon qarorlar qabul qildilar ko'plab. Jumladan qishloq aholisiga aholilarga qo'shimcha tumorqa yerlarni xususiy mulk qilib berish to'g'risidagi oltinga qasab bo'lmasdan dono farmonni qishloq aholisining ruhini yanada ko'tardi. Natijada xalqimiz tinch, to'q, barqaror yashayotgan bir davrda bizning Olot tuman hokimi mansabni suiiste'mol qilib, xalqimizning tinchligini buzib, inson huquqi normalarini buzib, ichki ishlar xodimlarini ishga solib, zo'ravonlik qilib, insonparvar prezidentimizning chiqargan farmonlarini oyoq osti qilib, qayerlarning ichidagi hosiliga qaramasdan rahbarlarni ishga solib, chatpa qilib qaytarib olmoqda. Shu oqsoqollar bizga bir necha prezidentimizga telefon qildi, prezidentimizga tushalmadik. Niyoz mahatlarimiz prezident ofisidan qaytyapti, bormayapti. Bizning tomorqalarimizni qaytarib olmoqda. Xususiy tomorqalarimizni tuman hokimi qaytarib olmoqda. U xususiy mulk qilib bergan ku. Qaytarib olish haqqi yo'q. Hech kimning ichiga kirish haqqi yo'q buning. Salom ko'rayapmiz. Shuni tuman hokimi majbur zo'r ishlarni qaytarib olmoqda xalqdan. Qachondan beri necha kishini tomorqasini qaytarib olishdi? Tumandagi hamma tomorqalarni qaytarib oldi. Xususiy mulk qilib berilgan tomorqalarning hammasini qaytarib oldi. Qancha bo'ldi bunga? Ko'pdan beri olyapti. Ana bir boshidan olib kelyapti-da, hamma tumandagi hamma tomorqalarni olib bo'laverdilar. Bir yillar bo'ldi. Bir yildan beri mana shu ishni tomorqa olish ularning. Kimning tashabbusi bilan bunday bo'lyapti? Tuman hokimining tashabbusi bilan bo'lyapti. Tuman hokimi qo'shimcha tomorqalarni qaytarib, qo'shimcha 15-20 tomorqalarni qaytaryapti. Shuni qaytarib olib, taxtdagi prosedurani ko'tarmoqchi bo'lyapti. Xalqning tomorqasini hisobga. Yuqori idoralarga shikoyat bilan murojaat qilmadinglarmi prokuraturalarga? Murojaat qildik, hech qaysi natijasiga aloqamiz yo'q. Prezidentimizga xat yozdik, lekin prezidentimizga bormayapti. Xatimiz prezidentimizga bormasdan qaytyapti. Imkoniyatlarimiz bo'lsa, shuni prezidentimizga yetishtirib bera olasizmi? Shuni so'ramoqchiman sizdan. Shunday qildim.
Buxoro viloyatining Vobkent tumanidan Ozodlikning erkin mikrofoniga qo'ng'iroq qilgan Azamat, Buxoro Shofirkon G'ijduvon avtotrassasining kengaytirilishi natijasida yo'l odamlar yashaydigan uylarga juda yaqin kelib qolayotganini, shu bois 11 kilometrlik yo'l bo'yida yashovchi odamlar bundan norozi ekanligini aytdi. Buxoro Shofirkon G'ijduvon trassasini buzib, beton qilibdilar. Hozircha beton qilmasdi, qilamiz deb va'da berishdilar. Qaqat trassasi. Navoiy firmalar ishlayapti, o'shalar va'da berishdi. Buxoro Shofirkon yo'li trassa bo'ldi. Katta trassa, 24 metr trassa, bu 24 metr. Endi uni 40 metr qilmoqchilar, 40 metr katta trassa. Tunnel qilmoqchilar. Shu uylarni orlari, yerlar bo'ldi buni. Buncha guldorlari, o'shalar buzilib, uyni tagacha trassa o'tkazmoqchida. Yaxshilik yaxshi bo'lsa, odamlar yo'qolibdi, navozi. Uylar erar. Nimaga endi odamlar norozi bo'ladi? Ha, bezovta bo'ladi-da, mashina ko'payib ketadi va shovqin yaqin bo'lib. Shu paytgacha mashinalar o'tib kelgan-ku o'sha yo'ldan. To'g'ri, bu asosiy trassa. Shofirkon chavil to'shidi unaqa-da, firma yetkazdi. Shofirkonni reddismi, mana pisoy va rasist pisoy chavil to'shilar. Supermarket unaqalar o'tishardi. Buxoroda olib o'tar, sotuv rasmiyatlari firmalarda etiladi. Davlatlar bilangiz, tamom bo'ldi. Uni shu uchun tanishdi, vaksinatsiya qildi. Mamlakat bo'ylab unaqa yo'llar juda ham ko'p-ku. O'sha yo'l bo'yida ham millionlab odam yashaydi. Nima muammo bunda ko'ryapsiz? Faqat navozi, analozlar mana shuni. Nimasi qoniqtirmayapti sizni? 24 metr desa 40 metr qilibdi, shuni ismimizda, 30 metr desa. 3 metr qilibdi, uyni raznasi. Yo'ldan turib, uygacha 3 metr. Shu odoblarmi? Bu texnik xavfsizlik talablariga javob beradimi, 3 metr qolishi? Yo'q, ne, ne, javob bermadi. Buni mutaxassislar bilan maslahat qildinglarmi? Bizlar oddiy insonlar, ular gapirmayaptilar. Dod desa, dodiz eshitmaydi. Yo'l bo'yidagi uy egalari mahalliy hokimiyatlarga yoki bo'lsa o'sha yo'lni kengaytirish bilan shug'ullanayotgan shirkatlarni rasmiylariga murojaat qilib, uyimiz yo'lga juda ham yaqin bo'lib qoldi deb murojaat qilishdimi? Qilishdi. Bu bizani qarori emas, Buxoro viloyatini hokimini qarori. Shunday javob berdi, hokimni qarori deb, ana shuni javob ana shu, masalan, muammo ana shu, shundan qo'ng'iroq qildim. Ozodlikka bo'layotgan qo'ng'iroqlarda bildirilgan ba'zi fikrlarni eshitdik. Erkin mikrofon rukuni orqali e'tiboringizga havola qilinayotgan fikr-mulohazalar tinglovchilarning shaxsiy qarashlarini ifoda etadi va buning uchun Ozodlik radiosi mas'ul emas. Hurmatli tinglovchi, agar sizni ham tashvishga solayotgan muammolar bo'lsa yoki o'zingiz guvohi bo'lgan voqea-hodisalar haqida Ozodlikka xabar bermoqchi bo'lsangiz, bizga qo'ng'iroq qiling. Ozodlikning erkin mikrofoni xizmatingizga shay. +420 612 612 713 +420 773 267 230. O'zingizni qiziqtirgan mavzularda fikr bildiring, sizni qiynayotgan muammolar bo'lsa ayting, guvoh bo'layotganingiz voqea hodisalar haqida zamondoshlaringizga xabar bering. Qo'ng'irog'ingizni kutib qolamiz. +420 602 612 713 yoki +420 773 267 230. SMS va qo'ng'iroqlaringizni kutib qolamiz. Ozod Skype. Ozodlikning Skype'dagi nomi. Ozod Skype ozodlik bilan gurunglashish imkoni. Ozod Skype ozodlikka xabarlar va suratlar yuborish vositasi. Ozod Skype ozodlikka eltuvchi yo'l. Ozod qo'shuv Skype barobar Ozod Skype.
Ozod Skype manzilida sizlar bilan muloqotni kutib qolamiz. Havo to'lqinlarida Ozodlik radiosi, muhtaram tinglovchi, endi dasturimiz Ozod javob rukni bilan davom etadi. Uni odatdagidek hamkasbim Mehribon taqdim etadi. Marhamat, tinglang. O'zbeklarning savoli ko'p. Bu savollarga javob beradigan ko'p emas. Ozod javobga savol yo'llang. Ozodlik savollaringizga javob topishga harakat qiladi. Ozod javobga savollaringizni Ozod Skype'dan yo'llang yoki erkin mikrofonga ajratilgan 42-06-02-61-27-13 raqamiga sim qo'ying. Savol sizdan, javob bizdan. Ozod javobning navbatdagi sonida O'zbekiston oliygohlarida shartnoma asosida o'qiyotgan talabalar uchun beriladigan imtiyozli kreditning bankdan olish tartib-qoidalari borasida suhbatlashamiz. Surxondaryolik Anvar ismli talaba yigit Toshkent axborot texnologiyalari universitetining 2-chi bosqichida ta'lim oladi. Anvar Ozod javobga murojaat qilib, bankdan ta'lim krediti olish tartibi borasida so'radi. O'tgan yili o'qishim uchun shartnoma pulini to'lashga rosa qiynaldik. Uydagi ho'kizni sotdik, keyin bobomning pensiya pullarini yig'ib to'ladik. Bu yil ta'lim krediti olish haqida o'ylayapmiz, lekin kredit olish uchun garovga narsa qo'yish kerak deydi. Mashina qo'ysa bo'ladi deyishdi, lekin bizning mashinamiz yo'q. Boshqa biror narsani garovga qo'yish mumkinmi? Keyin xohlagan bankdan kredit olsa bo'ladimi? Qanday hujjatlar tayyorlash kerak? Olgach pulni qachon qaytarish kerak? Qancha foiz to'lash kerak? Iltimos, shu haqda batafsil ma'lumot bersangiz. Deya murojaat qildi talaba yigit Ozodlikka. O'zbekiston oliygohlarida to'lov kontrakt asosida o'qish uchun ta'lim kreditlari berish O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining 2001-yil 26-iyundagi qaroridan keyin yo'lga qo'yilgan. Mazkur qarorga ko'ra ta'lim krediti oliygohlarning kunduzgi bo'limida shartnoma asosida tahsil olayotgan O'zbekiston fuqarosi bo'lgan talabalarga beriladi. Ta'lim kreditini mamlakat banklaridan talabaning o'zi yoki uning ota-onasi hamda vasiylikka olgan shaxs nomiga olish mumkin. Aloqa bankning Andijondagi bo'limlaridan birining xodimiga ko'ra, talaba faqat o'zi doimiy qaytdan o'tgan hududdagi banklardangina ta'lim krediti olishi mumkin. Ta'lim krediti fuqaro joylashgan hududdagi filiallarda beriladi. Misol uchun qaysi tumanni fuqarosi bo'lsa, shu tumandagi filiallarda ajratiladi. Mini banklarda ajratilmaydi. Kreditni rasmiylashtirish uchun bankka quyidagi hujjatlar talab qilinadi. Ta'lim krediti berish to'g'risidagi ariza, talaba va oliygoh o'rtasidagi to'lov kontrakt asosida o'qish haqida belgilangan tartibda rasmiylashtirilgan shartnoma, yashash joyidan ma'lumotnoma, kreditni qaytarishning ta'minlanishi to'g'risidagi hujjat. Xalq bankining Surxondaryodagi bo'limlaridan birining xodimiga ko'ra, agar talabada garovga qo'yish uchun biror narsa bo'lmasa, unga kredit berilmaydi. Zalog obvezatini zalogsiz kredit bermaydi, opa. Endi qishloq joyda zalog nima qo'yishadi, masalan? Uchinchi shaxs kafilligini qo'yapti. U qanaqa bo'ladi uchinchi shaxs kafilligi deganingiz? Mana o'qituvchilarning ish haqqini garovga qo'yapti. Agar u to'lamasa, men to'lab beraman degan kafillik kafolatnoma bo'ladi. Qarindoshi bo'lsa bo'lishi mumkin. Balki qo'shnisi bo'lishi mumkin. Farqi nima bizga? U notariusdan o'tkazib beradi. Yana nima? Uchinchi shaxs kafolatidan tashqari qishloq joyida yana nima qo'yish mumkin? Mashina qo'yish mumkin. Mashinasi bo'lmasa-chi? Bo'lmasa, texnika bo'lishi mumkin yoki mana bunday savdo do'konlari bo'lishi mumkin. Uyini qo'ya oladimi? Uyini. Yo'q, uy joyda qo'ymayman. Uyda mebel bo'lsa bilmadimi? Yo'q, yo'q, ularni qo'ya olmaymiz. Katta summadagi garnitur bo'lishi mumkin uyda. Yo'q, yo'q, ularni ola olmaymiz. Demak, amaldagi tartibga ko'ra kredit ta'minoti sifatida garovga quyidagilar qo'yilishi mumkin. Mol-mulk, qimmatli qog'ozlar, bank yoki boshqa kredit muassasalarida chet el valyutasida yoki so'mdagi depozit ko'rinishidagi mablag', bank sug'urta kompaniyasining kafolati, sug'urta polisi, uchinchi shaxs kafilligi. Kredit
kredit olish uchun talab qilinadigan mashina, turar joy bo'lmagan binolar yoki qimmatbaho buyumlarni topishning iloji bo'lmagani bois aksar talabalar bankdan kredit olish imkonsiz ekanidan gapirishadi. Toshkentdagi Turan bank bo'limlaridan birining xodimiga ko'ra, bunday holatda talaba uchun kredit ta'minotiga garov sifatida eng osoni sug'urta kompaniyasidan kafolat olishdir. Bularga eng yaxshisi sug'urta polisi taqdim etishdi. Qancha sug'urta polisiga qancha to'lash kerak bo'ladi? Masalan, 5 million olmoqchi bo'lsa? 5 million bo'lsa, 5 milliondan endi sug'urta kompaniyalari nechta foizdan bo'lsa, ular o'zini protsenti bo'ladi hisoblab beradi. Ma'lum bir protsentdan hisoblab beradi. 0.2 bo'lishi mumkin yoki 0.1 foizdan hisoblab berishi mumkin. Nolan sug'urta kompaniyasi o'zidan qiladi. Agar 0.2 dan bo'ladigan bo'lsa, 10 ming so'mdan to'laydi yiliga. Agar ular 0.2 foizdan hisoblab bersa agar. Shuningdek, suhbatdoshimizning aytishicha, talabaning katta miqdorda pensiya puli oladigan pensioner qarindoshi bo'lsa, uning kafilligi ham garov sifatida o'tishi mumkin. Garovga endi masalan ota-onasi masalan kafil bo'lib berishi mumkin. Ota-onasi nima, masalan pensioner bo'lsa, kafili o'taveradimi? Endi pensioner bo'lsa, endi u pensiyasi yetsa agar qabul qilsa bo'ladi. Ta'lim bo'yicha kontrakt summasi bo'lsa 5 million bo'lishi mumkin, 5.5 million bo'lishi mumkin. Biz uni rasmiyatda qilamiz, bo'lamiz qani oyiga qanchadan to'laydi. Agar pensiyani haqiqatdan pensiya yoshi bo'lgan anaqa pensiyani yoshi bo'lib pensiya oladigan bo'lsa, u haqli to'lay berishga. Chunki uni nevarasi bo'lsa yoki o'g'li bo'lsa, bizlar nizomlardan ko'rsatib o'tilgan, bizlarning o'zimiz ichki siyosatdan ko'rsatib o'tilgan, bu yerda aytiladiki, faqat shu ota-onasi pensiya yoshida bo'lsa yoki nafaqa bo'lsa yoki boquvchi bo'lsa, o'shalarga bersa bo'ladigan degan joyi bor. Ta'lim krediti bakalavrlarga 10 yilgacha, magistrlarga esa 5 yilgacha bo'lgan muddatlarga beriladi. Ta'lim kreditining foizi O'zbekiston Respublikasi Markaziy bankining qayta moliyalash stavkasidan yuqori bo'lmagan miqdorda, ya'ni yillik 14% qilib belgilangan. Asaka bankning viloyat bo'limlaridan birining xodimiga ko'ra, kredit foizlarini har oyda to'lay olmagan talaba mahkamaga tortilishi mumkin. 14% dan beriladi yillik. Zalogga nimadir qo'yiladi mo'lmi? Bu 14% dedingiz, foizi qanaqa qaytariladi keyin? Foizi har oyda qaytariladi. Asosiy qarzni o'qishni bitirgandan keyin 3-chi oydan boshlab qaytariladi. Momoda to'la olmasa-chi, bu qanaqa bo'ladi? Chora ko'riladi, sudga berilib, garovdagi mo'lmilik hisobidan undiriladi. Sudga, prokuraturaga beriladi. Qarz oluvchi kredit shartnomasi bo'yicha o'z majburiyatlarini bajarmaganda vakolatli banklar kredit berishni vaqtincha yoki to'liq to'xtatib qo'yishlari mumkin. Talaba oliy o'quv yurtini bitirgandan 3 oy o'tgach kreditni qaytarishni boshlashi shart. Ta'lim krediti olgan talaba o'qish tugamasdan talabalar safidan chiqarilsa, 3 oy muddatda ta'lim krediti va unga qo'shilgan foizlar bo'yicha qarzlarni to'liq qaytarish kerak. Oliygoh rahbariyati ham talabalar safidan chiqarish haqidagi buyruq chiqqan kundan 13 kun mobaynida bankka xabar berish talab etiladi. Aks holda oliygoh ma'lum qilinmagan vaqt uchun foizlarni bankka to'lashga majbur bo'ladi. Hukumat qaroriga ko'ra, chin yetimlar va mehribonlik uyida tarbiyalangan talabalar bolalikdan 1 va 2 guruh nogironlariga ta'lim krediti foizsiz beriladi. Shuningdek, kam ta'minlangan oilalardan chiqqan talabalar uchun kredit uchun qo'shilgan foizlar summasining 50%ini ish bilan ta'minlashga ko'maklashish davlat jamg'armasi to'lab berishi ko'zda tutilgan. Aziz tinglovchi, agar sizning bugungi savollarga muqobil javoblaringiz bo'lsa yoki o'z tajribangizda sinalgan holatlar bilan ozodlik olgan javoblarni to'ldira olsangiz, o'z fikr mulohazalaringizni ozodlik saytiga qo'yilgan maqolaga sharh sifatida qoldirishingizni so'raymiz. Shuningdek, yana qaysi savollarga javob topishni istaysiz? Ozod javobga murojaat qiling. Savollaringizni Skype orqali Ozod Skype yoki Erkin mikrofon manzillariga yo'llashingiz mumkin. Shuningdek, telefon orqali +420 602 612 713 va +420 221 123 381 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, savollaringizni berishingiz mumkin. SMS va qo'ng'iroqlaringizni kutib qolamiz. Muhtaram tinglovchi, Ozod javob ruknining ta'lim krediti mavzusiga bag'ishlangan soni bugungi dasturimizga yakun yasadi. Dasturni Pragadagi studiyadan men Hasanjon taqdim etdim. Yana havo to'lqinlarida g'oyibona uchrashguncha salomat bo'ling.